Sog'inchimni aytay desam, so'z qolmadi. Yig'lay desam, daryosi bor ko'z qolmadi. Bag'ir nima, bilmay qoldim ona jonim. Bag'rim kuyib yonay desam, o't qolmadi. Oxlarimni yozaversam, qalam yig'lar. Sizsizlikka qas qilgandek alam yig'lar. Hovlidagi rayhonlar ham ona jonim. Chakkangizga taqilmasdan titrab yig'lar. Oppoq ro'mol taxlangancha qolib ketdi. Bolam degan so'zlaringiz qolib ketdi. Osmon qoldi, zamin qoldi ona jonim. Endi didor qiyomatda qolib ketdi. Boray desam, vaqt etagim ushlab turar. Bu dunyoda rizq nasiba ushlab turar. Ikki dunyo kelisha olmay ona jonim, sizni unda, meni bunda ushlab turar. Bir kun didor nasib bo'lar, ishonchim bor. Bag'ringizga bosh qo'ygani umidim bor. Sizni biram sog'inganman ona jonim. Sizga qancha ayta olmagan gaplarim bor. Pichirlayman o'z-o'zimga nedir so'zlab. Qo'llarimda suratingiz turar bo'zlab. Shu bir parcha qog'oz bilan ona jonim, to tonggacha dardlashaman sizni izlab.